Hey, jigarlar, nima gap, nima gap, nima gap? Xo'p, birinchi videomiz. Blackjackda azartni tashlab tashlayman deganlar uchun. Balans 2 million. Nima deyapti? Ho'p, 150 ming qo'yaman. Bu yoqqa 30, bu yoqqa 30. O'lgunimni internet qat'iy bo'lyapti. Nima oldi hozir? Hop. Hop, 400 ming qo'yibdi. Tuz, jaret, o'ta go'zal. Hani chellik, kechilik, kachilik. Jek, jek, jek. Mashinalar bitta bum. Speed qilaman, 19 ga minus beraman. Давай. Давай. Hop. Hop. Kelishdi. Cho'ta birinchi videoyim o'ta jek turib qo'yibdim shekilli ya. Win-windamiz akalar. Zero oldingi uzman degan. Men o'zi fanat bo'lganman. Anjoli akamiz, ukamizga Temur degan bola. Promo kodini o'tganman. Qon atib tashlayman dedim. O'ziga ham aytib qo'ydim. Bir og'iz barat ko'rayotgan bo'lsangiz Temur. Blackjackka qiziqsangiz, Ligovrga borib billa-billa bosamiz. Xo'p, qani 8 ochdik. 10 ochib qo'yib xursandman. Переборmi? Ye. Qancha yutug'imiz? Ye. Qatib qoldi. Qo'y. Короче, bir-bir 50 ming qo'yibmiz. Xo'p. Hozir internetda problema bo'ldi akalar. Xafa bo'lish yo'q. Короче, mana stavkamiz shuni qo'ygan. Mayli jigarlar, gaplashamiz. 2 minutda 1 million. Choq.